Babam biyim kasalman bugün ucum bizim katta bugün ortakça düşmezligimiz ucum. Bana hareket kılaydım hunarım ortadan pul gelişine. Şunlar holatka çıkan ben pulsuz koyan kullarım bugün paytı. Şu kudumdan gelip bir orada havasını kılış ucum bir kudumdan gelip yurdan versin de. Mohi Gulbotirova halol mehnat qilib 18 yoshida ilk marotaba o'z oilasiga daromad keltirgan. Bitta uyni men hattoki 50 mingga tikkan kunlarim bo'lganda, 50 mingga kammi, ko'p bo'lsa ham, uyga ro'zg'orga biror narsa kerak bo'lgan paytlarim, men ota-onam pul topmagan kunlarim men berganman. Odamlar 1 million, 2 millionga tiksa, men 150 ming, 200 ming bilan tikaydim o'shalarda. Tikuvchilik hunari bilan 4 yildan beri shug'ullanib kelgan qiz yoshlar daftari ro'yxatiga kiritilgach, ish unumi ancha kengaydi. Hukumatimiz bizaga yordam berib, yoshlarga imkoniyat berdilar. Xudoga shukr, ana ishim yaxshi, mashinka olganman, tikib yuribman uyda. Mana bunday murakkab pardalarni tikish uchun Mohiguldan atigi yarim soat vaqt talab etiladi. Bu degani esa kunida mana bunday pardalardan 4-5 ta tikish imkoniyati borligini bildiradi. Mohigul buyurtmalari ko'p bo'lgan paytlarda 4-5 ta pardalarni olib, bir kunda tikkan va 500-600 ming mablag' topgan kunlari ham bo'lgan. Yarim kecha ishdan kelgan kunim ham bo'lgan, soat 10-11 laga kelgan kunim ham bo'lgan. Kasbni tanlagandan keyin hech qachon unutmaslik kerak ekan. Mohigul uchun davlat tomonidan bepul berilgan 15 sotixli yer maydoni ham oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yishda turtki bo'ldi. Yoshlar daftariga kiritilganim uchun hokimiyat tomonidan menga yer ajratildi 15 sotix. Mana hamma sabzavotlar ko'ringanda hammasi bor. Hozirgi kunda biz do'konlarga, bozorlarga olib chiqibdilar. Bir sotsalar ha 500 ming, 600 ming bir chiqargan kunlar bo'lgan. Hozir mana bu yerda sabzavotlar ekilgan. Noyabrda hosilni olamiz. Dastlab o'zining halol mehnati bilan 50 ming so'm topgan Mohigul endilikda bir oyda 5-6 million topish imkoniga ega. Birinchi marta qo'limga igna kirib qolgan, lekin hay, Xudoga shukr, yaxshi bo'lib ketdi. Ko'p hollarda bo'lgan, buzgan bo'lganman. Yana qaytib taxlab egasiga bergan bo'lganman. Uning navbatdagi rejasi katta tikuv korxonasi ochish va o'zining 15 dan ortiq shogirdlarni ish bilan ta'minlash.